Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana sizlarga yangi sexni ochdik. Sizlar bilan bo'lishaylik yangilikni deyapmiz. Mana shu sexni, xudo xohlasa, yurgizdik va газоблок mana chiqarilyapti. Xudo xohlasa, behijolat. Xudo xohlasa, mana shu газоблок lardan sizlarga tavsiya qilamiz va yangiligimiz bor. Yangiliklarimizni mana ko'rsataylik. Yangiligimiz кафель apparatini o'rnatdik. Xudo xohlasa, behijolat. Bu ham yangilik. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Zarkin shaharchasidamiz. Bu yangiligimizda, xudo xohlasa, mana chiqarishni boshladik. Kim газоблок olmoqchi bo'lsa, газоблок larimizga birga bir кафель bonus qilib beramiz va mana o'zimiz shu mahsulotni ishlatib ko'ryapmiz, sinayapmiz mana. Mana, xudo xohlasa, sinayapmiz. Zo'r holatda. Holati yaxshi. Mana ishlab chiqardik. 300 kilo, xudo xohlasa, ishlab chiqarib, mana mahsulot mayin, sifati a'lo darajadagi кафель larimizni chiqardik. Kimga shunaqa кафель, газоблок lar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Telefon qilaverasizlar. 24 ga 7 ishlaymiz. Manzillaringga, xudo xohlasa, yetkazib olib borib beramiz. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana, xudo xohlasa, yangiligimiz o'rnatdik, mana ko'rishlaringiz mumkin. Kafelchilar ishlab chiqaradigan apparat. Ba'da, xudo xohlasa, ishlarimiz yurdi mana. Birga bir kim nechta olsa, qo'shib beriladi кафель larimiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Доставка sini ham kelishilgan holatda berilaveradi.